U pichirlaydi, u kuladi, u yeyishni talab qiladi. Eng qo'rqinchlisi esa bu og'iz hech qachon to'ymaydi. Ftakuchiona haqida eshitganmisiz? U oddiy ayolga o'xshaydi. Sokin, kamtar, sochlari tartib bilan yig'ilgan. Ftakuchiona yapon xalq og'zaki ijodidagi eng dahshatli yo'qaylardan biri. Uning nomini to'g'ridan-to'g'ri ikki og'izli ayol deb atasak bo'ladi. Birinchi og'iz oddiy, ammo ikkinchisi boshning orqa tomonida, ensasida sochlar ostida yashiringan. Afsonalarga ko'ra, ikkinchi og'iz fojiadan keyin paydo bo'ladi. Ochko'zlik, shafqatsizlik yoki chuqur ruhiy og'riq insonni boshqa narsaga aylantiradi. Yolg'iz qolganda ensadagi sochlar chetga suriladi, teri yoriladi va ikkinchi og'iz ochiladi. Aytishlaricha, u mustaqil ravishda gapira oladi va egasining eng yashirin fikrlarini oshkor qiladi. Shuning uchun agar sen deyarli ovqatlanmaydigan va sochlari bilan ensasini berkitib yuradigan ayolni uchratsang, ehtimol uni o'rniga kimdir to'yib olgandir.